Call of Duty o'ynaganlar mana bu ablaqni aniq taniydi. Ghost va Roach'ni vahshiylarcha o'ldirgani hali ham ko'z yonimda. Makarovni ni slovo по-русски missiyasi legendaga aylanib bo'lgan va men hozir yoshligimizdagi популярный o'yinlardan birini qisqacha tarixini aytib o'taman. Bu o'yinni o'ynaganlar ikkita lagerga bo'linishadi. Birinchisi o'yin o'g'irlangan bo'lmaydi, syujeti bo'lmaydi, unisi bo'lmaydi, bunisi bo'lmaydi deb dabdala deydiganlar va ikkinchi lager hamon 22-yilda eski versiyalarni o'ynab maza qilib yurganlar. Menimcha 3-chi lager ham bor. Hozir nima haqida gap ketayotganligini tushunmaydiganlar sizlarga ham aniq bu video qiziq bo'ladi. Demak, qahva yoki choy damlab o'tirib maza qilib tomosha qiling. Boshladik. Сейчас рядовой Ален быстренько покажет, что вам нужно делать. Call of Duty'ning yaratilishini asoschisi Steven Spielberg bo'lganligini bilganmidingiz? Yo'q. Men ham bilmagan edim shu paytgacha. Demak, Steven Spielberg yoshlarni 2-chi jahon urushi tarixi bilan tanishtirish uchun Спасти рядового Райана filmi suratga oldi va qarab o'tirsa, o'zini bolasi Nintendo'da Golden Eye 007 o'yinini o'ynab o'tirgan ekan va ko'p o'ylamasdan shu 2-chi jahon urushini o'yin sifatida yaratishga qaror qildi va g'oyani amalga oshirishga unga Dreamworks va EA yordam berdi va o'zi dizayner bo'lib chiqib, Medal of Honor o'yini paydo bo'ldi. Medal of Honor o'ynaganlar menimcha juda ham ko'p, chunki men ham bir-bir o'ynab turardim. Demak, biz hozir o'yin haqida emas, aniqrog'i komanda haqida gapiramiz. Birinchi Medal of Honor o'yinlari faqatgina konsolda chiqqan, bundan keyin o'yinlarni kompyuterlarda chiqarishga qaror qilishgan va buning uchun ular kompaniya qidirishgan va bir hech kimga tanish bo'lmagan kompaniyaga duch kelib, ular bilan kontrakt tuzishgan. Bu kompaniyani rahbari Tom Kudirka bo'lib chiqqan. Kontrakt tuzilgandan keyin u kompaniyani ishchilarini ko'paytirish niyatida ikkita eng asosiy ishchini ishga olgan va bu ishchilarning ismi Vincent Bella va Jason West. Ular kimligini hozir bilib olasiz. Demak, kompaniyada muammolar paydo bo'lgandan keyin, aniqrog'i shu Tom Kudirka bilan muammolar paydo bo'lgandan keyin, ikkita o'sha ishchi ishdan ketishga qaror qilishgan va o'zini kompaniyasini ochgan va 2002-yil Infinity Ward paydo bo'lgan. Bilmaganlar uchun mana bu logotipi. Eski xatolarni inobatga olgan holda Infinity Ward yangi shooter ustida ishni boshlashadi. Bundan tashqari o'ziga sponsor qidirishadi. Birinchi bo'lib o'zini sponsorlikka EA taklif qiladi, ammo Infinity Ward ular bilan ishlashni xohlamaydi, chunki EA Medal of Honor bilan ishlashardi. Ikkinchi kunda esa Activision paydo bo'lgan. Menimcha ular uchun bu juda ham zo'r taklif edi va Call of Duty ustida ish boshlanadi. 2003-yilda men 2 sinfda o'qib yurgan paytim birinchi Call of Duty taqdim etildi. Mualliflar syujet tarafidan ja eksperimentlar qilmasdan uni ham 2-chi jahon urushiga bag'ishlashdi. Faqat Medal of Honor'ga o'xshamasligi uchun Call of Duty faqatgina PC'da chiqardi, ya'ni konsolda chiqmas edi. Lekin o'yin mashhur bo'lishining sababi faqat bu emas. Chiroyli grafika, ovozlar va botlarning aqlliligidan tashqari Call of Duty qahramonlar tanlash bilan ajralib turardi. Ya'ni siz Amerika, Britaniya yoki Sovetski Soyuz tomonida o'ynashingiz mumkin edi. O'yin ko'rinishi juda oddiy. Otib yugurib yurasiz, olmaslikka harakat qilasiz va hattoki tank ham haydashingiz mumkin. Menga o'xshagan Call of Duty Modern Warfare muxlisiga bu juda zerikarli ko'rinishi mumkin, ammo o'sha paytlarda juda mashhur bo'lib ketdi va mening akalarim ham kompyuter klublarida bor pulini sarflardi shu o'yinni o'ynash uchun. O'yinning farqli taraflaridan biri bu aptechka yordamida jon shkalasini to'ldirish va ikkita asosiy qurol tanlash imkoniyati bor. Syujet nazarimda hammaga tushunarli. Faqatgina Bitva za Stalingrad epizodini alohida eslab o'tish mumkin. Bu missiya haqida bir nechta videolarni ko'rib ancha ta'sirlandim. Rostdan ham asosiy qahramonning vazifasi qurolida bir nechta o'q bilan tirik qolish. Siz faqat tez-tez yugurib, dushmanning nishoniga tushmaslikka harakat qilasiz. O'sha paytda o'yinni o'ynaganlar nimani his qilganini tasavvur ham qila olmayman. Keyin esa yanada qiziqrog'i boshlanadi. Krasnaya Ploshchad, ya'ni Qizil maydonni egallab bo'lgach, Aleksey ismli asosiy qahramonni himoyachilar guruhi boshchisi Pavel yoniga yuborishadi. Bu missiya qiyinligi darajasi bo'yicha Modern Warfare 2 Braziliya missiyasiga yaqin ham bormaydi. Keyin esa tanklar va yana tanklar. Oxirida esa eng qizig'i biz Amerika, Britaniya va Rus bo'lgan 3 ta qahramon nomidan ketma-ket o'ynaymiz. Bu 3 ta askar Gitler ma'ruzalar o'qigan zallar orasida komandir baqir-chaqirlarining fonida g'alaba bayrog'ini ko'tarib chiqishadi. Tamom.
Balkim men nimadirni aytishni unutgan bo'lishi mumkin yoki da noto'g'ri aytgan bo'lishi mumkin. Albatta izohlarda kutib qolaman. 2004-yilda bu qismning United Offensive versiyasi ham taqdim etiladi. Bir-biriga deyarli o'xshash versiyalar, yangiliklardan faqat qahramonlar, vazifalar, samolyotda uchish imkoniyati va men yoqtirmagan stealth missiyalar. Birinchi qismga umuman aloqasi bo'lmagan Call of Duty 2 2005-yilda taqdim etiladi. Yana o'sha 2-jahon urushi faqat yangi qahramonlari bilan. Biz tanaganlardan faqatgina kapitan Price qolgan va plus minus larni inobatga olgan holda o'yin ancha yaxshilandi. O'zgarishlardan biri, aptechkalar qidirish endi kerak emas, panaga yoshinib kutib tursangiz, jon o'zi doladi. Ikkinchisi, tajribasiz o'yinchilar ham tushunishi uchun o'yin tutorialdan boshlanadi. Uchinchisi, ssenariy jihatdan erkinlik ancha ko'proq, ya'ni siz voqealar rivojiga ta'sir qilishingiz mumkin. To'rtinchisi, tutunli granatalar va ko'proq dialoglar. Kompyuterdan tashqari Call of Duty 2 Xbox 360 da ham taqdim etildi va sujetga keladigan bo'lsak, nazarimda Reichstagni zabt etishdan epichniroq missiya bo'lmasa kerak, 2-jahon urushi mavzusini davom etishdan ma'no qolmagandi. Yangi lokatsiyalar, qahramonlar va bir qancha qiziq fishkalardan boshqa hech nima yo'q. 2-qism haqida alternativ fikringiz bo'lsa, albatta izohlarda kutib qolaman. Keling, Call of Duty mana bu versiyalar haqida video xohlasangiz, ushbu video 5000 ta like yig'ish kerak. Va men Aziz bilan shu qismlar, versiyalar haqida video olamiz. 5000 ta kam emasmi? 10000 ta. 10000 ta yig'ilmaydi-da. 6500 ta yig'aylik iltimos. Hozir esa videoning eng asosiy qahramoniga o'tamiz va bu albatta Modern Warfare. 2007-yil va men sevgan Call of Duty Modern Warfare o'yin taqdim etildi. O'yin voqealari 2011-yilda sodir bo'ladi. Asosiy dushman Rossiyani egallab, buyuk державaga aylantirmoqchi bo'lgan Imran Zakhayev. O'yin har doimgidek tutoriallardan boshlanadi, lekin avvalgi versiyalardan farqi bu yerda haqiqiy qurollar va qahramoningiz SAS maxsus organizatsiyasining askari hisoblanadi. SAS bu specialniy ofitsiantna slujba, biz esa Jon Souk Maktavish qahramon nomidan o'ynaymiz va birinchi kadrlardan ko'zimizga issiq ko'ringan kapitan Price paydo bo'ladi. Ko'pincha geymerlar uni birinchi chaqlarda chiqqan kapitan Price'ni nevarasi deb hazillashadi va tutorial legendaga aylangan uje frazadan boshlanadi. Да, что у тебя за имя такое дурацкое? Soap. Что за имя такое? Soap. Demak, tutorial tugagandan keyin birinchi missiya boshlanadi. Birinchi missiya uzoq cho'zilmaydi va biz arab davlatining o'rtasida prezident rolida paydo bo'lamiz. Keyin esa Call of Duty fishkasiga aylangan sahna guvohi bo'lamiz. Ha, to'g'ri, kameradan tashqari hech nimani boshqara olmaysiz-ku, lekin emotsiyalar va atmosfera jihatdan u juda ham yaxshi ishlangan. Albatta, Zakhayev buyrug'i bilan Al-Assad prezidentni o'ldiradi. Keyin esa biz Rossiyada paydo bo'lamiz. Vazifa Nikolay ismli askarni qutqarish va bunga bizga kapitan Komarov va uning отряды yordam beradi. Shu yerda o'yinning yangi mexanikalarini ko'rishingiz mumkin. Minalarni o'rnatish, dushmanlar bilan yangi darajada interaktiv, yangi qurollar va hokazo. Nikolayni qutqardik, snayperlardan otishga ham ulgurdik va vertolyotda uchib ketdik. Keyin esa haqiqiy urush boshlanadi. Bundan keyingi sahna va missiya menga juda qattiq ta'sir qildi desam adashmagan bo'laman. Yordam berishni o'rniga xalaq qiladigan tupoy jamoadoshlardan tashqari o'yin ochiq maydonlardagi sahnalar bilan ancha asablarni buzadi. Vertolyot missiyasi esa alohida trash. Call of Duty'ning yaxshi jihatlaridan biri mualliflari reytingni oshirish uchun urushni yaxshi tarafdan emas, aslo urush bu yomon, o'lim, qiyinchilik, dozaq ligini ko'rsatib berishgan. Demak, o'yinning menga yoqmaydigan missiyalari boshlandi. Bu yashirinib yurish va ustingdan dushman tanklari o'tib ketish vaqtida jim nafas olmay yotishing. Sujet bo'yicha vazifani bajarsangiz, sizga hech nima qilmasligini keyin tushunasiz, lekin birinchi marta bu haqiqatdan ham qo'rqinchli. Agar bu missiyada stress zarabotis qilganlar bo'lsa, albatta like qo'ying va kommentariy yozib qoldiring, chunki men asabim buzilardi shu missiyada. Demak, Zakhayevni o'g'lini topamiz, lekin bu blyudok o'z joniga qasd qiladi va bu sababli Zakhayev urush e'lon qiladi va unga yadroviy qurollarni, kalitlarni berib qo'yishadi. Agar sujetda adashib ketgan bo'lsangiz, xavotir olmang, chunki biz har xil qahramonlar nomidan o'ynaymiz va bu normal holat. Xullas, natijada biz yadroviy qurollarni saqlanadigan bazaga yetib kelamiz va ularni ishdan chiqarib, butun dunyoni saqlab qolamiz. Oxirgi missiya. Yadroviy nimaligini bilmasangiz, bu yadroviy oružiyani o'zbekcha tarjimasi.
Джиплерді тушманлардан қочамыз, вертолетлерді портлатып, өлдірішке харекет қыламыз, амма көпірікні бұзып, бұтын бошлі армияға қаршы кичік рух білен қолып кетамыз. Бірінші қарашты хамасы түгеді, амма Комаров пайда болады. Один живой. С тобой все будет в порядке, дружище. Уносите его отсюда! Пошли, пошли! Umuman olganda Modern Warfare menga sujet tomonidan yoqadi. Ha, kimdir uchun u juda ham tekis ko'rinishi mumkin, ammo bundan oldin chiqqan versiyalarga nisbatan yomon emas. Yaxshi desa ham bo'ladi, zo'r desa ham bo'ladi. Call of Duty Modern Warfare 2 nafaqat men, balki ko'pchilikning eng yoqtirgan qismlaridan biri. O'yin necha marta sotilganiga qarab bilish mumkinki, bu eng mashhur qismlardan biri. O'yinni Joseph Allen nomidan trenirovka o'tishdan boshlaymiz. Bu safar Price emas, General Shepard'ni o'zi trenirovka jarayonini ko'rib, bizni guruhga tanlab oladi. Trenirovka tugagandan keyin birinchi missiya boshlanadi. Birinchi missiyada biz ko'prikni egallab olishimiz kerak. Egallab olganimizdan keyin atmosferani his qilish uchun tankda razvedka olib boramiz va atrofni tomosha qilamiz. Bu odatda o'ynayotgan odam atmosferaga to'liq kirishi uchun kerak bo'ladi. Diqqating yo'qolgandan keyin shturm boshlanadi va birinchi qarashda hammasi reja bo'yicha ketayotganga o'xshaydi, ammo tankni RPG orqali yo'q qilishadi va voqealar bino ichida davom etadi. Missiya bajarildi, Shepard xursand va hokazo. Lokatsiya o'zgarildi va biz Roach askar nomidan o'ynaymiz, kapitanimiz Maktavish yoki Sou. Kavkaz tog'larida mana bu sirpanib ketgan payt men bir 100 marta qaytadan o'ynashga harakat qilganman, sirpanib ketmaslik uchun, ammo ssenariy bo'yicha sirpanib ketish kerakligini bilgandan keyin sal o'zimga kelganman va mayli deganman. Bizning qahramonlarimiz albatta eng kuchlilardan biri, 2 kishi bo'lib butun boshli bazani yo'qildik, kerakli narsani oldik, ammo bizni ko'rib qolishdi. Biz bombalarni ishga tushirib, skuterlarda qochishga harakat qilamiz. Birinchi marta missiyani o'tayotganimda, men skuterda dushmanlarni aniq nishonga olib otish kerak deb o'ylaganman, ammo keyin bilganmanki, любой joyga otsangiz, baribir dushmanlaringiz oladi. Shuning uchun asablaringizni buzib ham o'tirmang. Modern Warfare 2 ning qiziq missiyalaridan biriga yetib keldik. Call of Duty ning Steam versiyasida turli shov-shuvlar sababida u hatto olib tashlangan va bu gap hozir ni slovo по-русски missiyasiga tegishli. Makarov o'z jamoasi bilan Zaxayev nomli aeroportda oddiy aholini otib tashlaydi. Bu yerda biz Joseph Allenni ko'ramiz. Makarov bilan birga guruhda bo'lishi bu Shepardning katta rejasi bo'lgan edi. Bu reja orqali Shepard Amerika askarlariga ishonch kamroq bo'lishini xohlagan, chunki Makarov maxfiy agent Allenni o'ldirib, uning tanasini voqea joyiga tashlab ketadi. O'yinda bu missiyani o'ynamasdan o'tib ketish mumkin. Rossiyada Steam versiyasida bu o'yin hali ham yo'q. Keyingi missiyaga o'tamiz va bu missiyada biz yana Roach nomli askar nomidan o'ynaymiz va bu missiya albatta Braziliya. Valerianka oling, tinchlaning, chunki asab buzar missiya boshlandi. O'ynaganlar meni albatta tushunadi. Bu yerda asosiy vazifa Zaxayevning qurol yetkazib beruvchisini topish kerak. Keyin esa biz oddiy askar Ramirez nomidan o'ynashni boshlaymiz. Bu missiya ham rossiyalik geymerlarga yoqmadi desa ham bo'ladi, chunki o'yinda xuddiki Rossiya AQShga bostirib kelgandek ko'rsatilgan. Aslida Rossiya emas, Kitoy bo'lish kerak edi, lekin bunaqa katta gigant davlatni asabiga tegishni xohlamagan ko'rinadi. O'sha paytda Rossiya noqonuniy bironta bir davlatga bostirishi nereal ko'ringan bo'lishi mumkin, ammo hozir o'ylab ko'rsam, xuddi bir ssenariyani Vanga yozganga o'xshaydi. Nima deb o'ylaysiz? Tushunganlar tushundi. Bu missiyada yangiliklar anchagina, masalan, bespilotniklar, bostirib borish, himoya qilish va boshqa qiziq narsalar. Roach, Maktavish va Ghostning Braziliyadagi ta'tili davom etadi. Bu yerda qochish vaqti keladi va yordamga o'sha biz qutqargan Nikolay keladi. Birinchi marta o'ynayotgan bo'lsangiz, qo'rqinchli tuyulishi mumkin, aslida hammasi ssenariy bo'yicha ketadi. Xullas, o'zingiz ko'ring. Ramirez yoniga qaytamiz va bizga missiya beriladi. Qanaqadir muhim odamni bunkerdan qutqarish kerak edi. Biz yugurib borganimizcha u olamdan o'tib bo'lgan ekan.
va tamom. Keyin esa biz Kamchatkada joylashgan Russian Gulagda saqlanayotgan 627 raqamli mahbusni qutqarishimiz kerak bo'ladi. Lekin bundan avval neft vishkalaridagi obyektlarni yo'q qilib, garovga olinganlarni qutqarishimiz zarur. Havoda parvoz qildik, tank haydadik, jip va skuterlarni minishga ulgurdik. Nima qoldi? Ha, suvda suzish. Bizni suv osti lotkasi olib keladi va biz vishkani zap etamiz. Keyin esa Call of Duty uchun yangilik bo'lgan slow-mo rejimida dushmanlarni yo'q qilamiz. Endi esa gulakka yo'l olamiz mahbusni qutqarish uchun. Bu karta o'zi ancha qiziq. Vertolyot hujumidan so'ng biz yerga qo'namiz va bostirib boramiz. Mahbusning kamerasiga boramiz, portlatamiz va bu kapitan Price u qanday qilib bu yerga tushib qoldi? Tushunarsiz voqea. Eng qizig'i, kapitan Price'ni qutqarayotgan paytda general Shepard istibitlarni yuboradi va bizni o'ldirmoqchi bo'ladi. Ammo biz hali ham general Shepard yomonligini bilmaymiz. Xullas, kapitan Price'ni qutqarishga ulgurdik, tunnel bo'ylab qochamiz va bizni vertolyot olib ketadi. Raketa zapushchini. Они запустили ракеты. Миссиясига келдик. Ракеталарни ишдан чиқариш учун душман базасига борамиз, лекин улгурмаймиз. Ракеталар ишга тушади. Йорқин портлаш. Ракета космосда портлади, МКС томон бўлди. Ер учун эса зарар минимал бўлди, биз эса яна АQShдаги Оқ уй ёнида пайдо бўламиз. Электромагнитли импульс сабабли техника осмондан қулашни бошлайди. Вертолётли ёмғор деса ҳам бўлади. Кейин эса шунчаки уруш, штурм сигнал ракетаси орқали бу ерда ўзимизникилар экан Ligini ko'rsatamiz va missiya tugaydi. Tayyormisizlar? Eng ayanchli missiyaga keldik. Shepard bizga Makarovni yoniga Kavkazga yuboradi. Bu yerda biz Roach nomidan o'ynaymiz. Kapitan esa Ghost. Bu qismda Ghostga juda kam e'tibor qaratilgani biroz xafa qiladi. Territoriyani tozalab bo'lgach, Makarov bu yerda emasligini aniqlaymiz. Keyingi vazifa esa hard disklardan ma'lumotlarni olib kelish bo'ladi. Ma'lumotlarni yuklaguncha himoya qilib turamiz. Lekin uy o'rab olingan va shu yerda Shepard bizga vertolyot yoniga kelishni buyuradi. Keyin nima bo'lganiga afsuski qaray olmayman, o'zingiz ko'ring. Одной проблемой меньше. Shepard sotqin ekanligini bilgach, biz Afg'onistonda paydo bo'lamiz. Bu yerda Shepard va Makarov askarlari o'rtasida janglar ketayotgan bo'ladi. Soap va Price otishmaning o'rtasida qolib ketadi. Price mashina izlashga ketganda, Soap tirik qolishga harakat qiladi. Keyin esa an'anaga aylangan jiplarda qochish. Dushmanlardan qochib samolyotga chiqib olamiz. Soap va Price'ni qidiruvga e'lon qilishadi, chunki ularda Makarov va Shepard haqida ma'lumotlar bor. Mana endi oxirgi missiyaga keldik. Missiya Afg'onistonda bo'ladi. Shepardning bazasiga borishga harakat qilamiz. Takabichni Price'ni orqasidan. Xo'p, tepadan hozir lestnitsadan 2 ta headshot. Endi hozir shit olishimiz kerak, chunki shturm qilamiz. Bostirib borish kerak va Price'ni himoya qilish kerak. Demak, lotka bu yerda bitta fishka bor. Siz yo'ldan atlikatsiya qilmang umuman, chunki qayerga otmasangiz baribir ham tepada turgan askarlar o'ladi. Siz faqatgina yo'lga qarang. Kolonnalarni o'rtasidan o'tishga harakat qilish kerak, chunki tepadagi vertolyotlar sizni otib tashlashligi mumkin. Hozir biz sharsharadan qulab ketmaslikka harakat qilamiz, ammo bo'lmaydi. Mana. Yo'q, bo'lmadi.
Но шепортный вертолет, он зато бортлет. Ярым трик, ярым олик. Чолде. Пустыня буряна ортасыда турдик. Су блан, суамызы. Қатталығымызды шумеймізді қолымызды пычақ. Лекен шепортны ұзыны топтик. Мен оке хан, барбір ешіміз. Амо яхшы урушады. Ва пычақ тұқты. Бұл хам сценарий. Бұндан сіз қочып құтылы олмайсыз. Бұл болыш керек. Ва Шепардны ең знаменитый цитаталары. Бізді ұлдырыш кетерлі ұлтты. Я знаю, ты понимаешь. Лекен прайс окамыз. Бұнге ел қоймайдылар. Енді есі бізі пистолетіні алдыға барышке қаракет қыламыз. Бұл қан болмайды. Сценарий бойынша. Бізіңді прайсымызына ұрып етіпті. Дейма, дейма. Ба, ең қызығы. Қазір пычағыны. İçimizden uzumuz çıkarışki hareket kılamız. F tugması geçirin. Soruş gerek. F tugmasından. Прицеливаемся. О, блин. Чё я сделал пробосы? Прайс трек! Унча нарса ола алмайды. Нам касыны киев олды. Ва, кейнгі кадрларда біздің прайс құтқармақты. Николай вертолеты білін келді. Пока держится. Все, вставай. Call of Duty Modern Warfare 2-чі қысмыда түгетішім бекерден емес, чүнкі бұл менің ең севімлі қысмым. Ба, агер де кейінгі қысымларыны 3-сіні қоқыласаңгіз, оны хам үзоқларды қолдырын, қоқылыңызы қызғарлы екен деп, ва оны балкем стрим варианты қылып көрсетамын. Бұл пакапак геймингі де, албатты сізге еққан болса, лайк қолдырын, ва үзоқларыңызның күтіп қолыман. Со көп езмәңілер, агер нормальный, адекватный критика болса, ма оны фікрингізіні инобатке олген холды, кейінгі видеоларыны яқшы қылышке харекет қыламан. Агер минус томоллары болген болса, албатты ұзур сұрайман, чүнкі бұл маңы бірінші видеороликым бұнақа форматты, ба жүді қам қайы жанланген ман, ұзым бұны отырып ездім, ұзым қызыққаным үчін. Бұл пакапак сіздер бұна сеторайды, қамыге қайыр.